Hayotni o'yladingmi bir kaft o'yinchoq? Ba'zi orzularing ko'rinar ro'yo. Hayot qadrini uqtirgan aqlli emas, uning baxti hech kulmaganmi yo? Hayollar, tafakkur, qalb amri nima? Boqiyot sen uchun sarobmasmikan? Inson qanday yashashin o'zi biladi, yaxshilik, savoblar balkim kammikan? Yolg'iz qolgan paytlar xayollar chalkash. O'ylayman bepayon, bemazmun o'ylar, o'ylarimda kechada o'tmish bayotim. Meni o'z-o'zidan jumboqqa boylar. Shu lahzada eslayman ezgin damlarim. Bolalik, o'smirlik, shu damga qadar baxtli onlarimdan bo'larman sarxush, sevgidan quvonchu alamga qadar. Eslayman, onam meni mayin ahlalar. Shu holat o'ngimda bo'layotgandek, hayot tashvishidan asta yupatib shodon o'ylarimdan cho'q kulayotgandek. Shu tarzda o'tibdi yillar birma-bir, goh botqoq, gohida me'yor tekislik. Kattalardek o'ylar, go'dakdek ishlar, goh yurolmay gohi keskinlik. Hayot falsafasini qanday tushunamiz? Hayot sendan aslida nimani kutar? Siqilishni darkor qaddingni kergin. Hayot asli suydirib, kuydirib o'tar.